Dasturimiz davom etadi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan Qoraqalpog'istonning Mo'ynoq tumanida bir nechta transport vositalarining guruh bo'lib yo'llarda qoidabuzarlik qilib harakatlanganlik holati aks etgan video lavhalar keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Holatga soha xodimlari tomonidan oydinlik kiritildi va mazkur shovozlar maktab bitiruvchilari ekanligi ma'lum bo'ldi. Batafsil Qoraqalpog'istonlik muxbirimiz Muxtar 17 lavhasida. Mazkur video lavhadagi holatlarni maktab bitiruvchilari sodir etgan desa ishonish qiyin. Ammo shunday. Ushbu holatdagi kortej bo'lib harakatlanish va avtomashina oynasidan tanasini chiqarish holatlarini biz ko'proq to'y saylarida uchratardik. Ammo mazkur holatda esa na bayram bor, na to'y. Maktab bitiruvchilari eng so'nggi imtihon kuni ushbu kunni o'zgacha o'tkazish maqsadida mazkur gulyankani tashkillashtirgan. Uning xavfsizligi, ayanchli oqibatlari nahotki hech kimni o'ylantirmagan. Bağlan tiyisli bağlan General ismini, avtomashinasını, jaslar selini alıp çıkıp edik. Soğan bizlerde akelip, ıstayanakiye akip koydu. Bizler so istegen isimizden pişaymamız. Ki avtomashinasını jürgüzüp, mektep okuşların gulyankiye alıp çıktık. Yani sol sebeple jarimaga tartıldık, jarimani töledik. Texnikaga ishonchi yo'q. Ushbu so'zni yosh katta ota-onalarimiz bot-bot takrorlashadi. Ammo qo'shtirnoq ichidagi ushbu lavhamiz qahramonlari buni unutishgan shekilli. Bir necha transport vositalari guruh bo'lib harakatlanganlik holati yuzasidan Mo'ynoq tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizlik guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 129-moddasi 1-qismi tartibida tegishli tartibda haydovchilarga chora ko'rildi. Yoshlar juda qiziqqon bo'lishadi. Ularni to'g'ri yo'lga boshlash, bo'sh vaqtini unumli ishlarga sarflashga yo'naltirish yoshi kattalarning bir vazifasi desak xato bo'lmaydi bizningcha. Muxtor Umbetov zamon informatsion tahlili dasturi uchun Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahridan maxsus.